Men Esanboyev Muhriddin Egamovich, kardiologman. Siz video davomida aynan qon nega quyuqlashishining tabiiy sirlarini, ya'ni tabiiy usullarini, sirlar, retseptlarini hamda aynan aspirin bilan bog'liq haqiqatlarni o'rganasiz. Qon nega quyuqlashadi? Birinchi navbatda siz bilishingiz kerak bo'lgan ikkita katta tizim qon quyuqlashida. Ya'ni asosiy trombotsitlar tizim hamda koagulyatsion tizim haqida bilib olishingiz shart. Xo'p, trombotsitlar tizimda bizning qonimizdagi shakliy elementlardan biri bo'lgan bu trombotsitning agregatsiyasi hamda koagulyatsion tizimdagi ikkita katta ichki va tashqi kaskadlarning, ya'ni qon o'sh faktorlarining ishtiroki natijasida qon quyuqlashadi. Aynan mana shu qon quyuqlashishining sabablari ana shu ikkita tizimni kuchaytirib yuboradi. Aynan mana shu ikkita katta tizim Virxov triadasiga asoslangan holatda izdan chiqadi. Ya'ni birinchisi bu qonning reologiyasi, ya'ni turbulentligi. Ikkinchi katta sabablardan biri bu qon tomirining endotelial disfunksiyasi hamda gemostaz tizimining izdan chiqishi mana shu 3 ta triada asosiy sabab bo'ladi. Aynan mana shu sabablardan kelib chiqqan holda qonni suyultirish uchun biz bilishimiz kerak, ya'ni tabiiy usulda birinchi navbatda suv iste'molini tana massasiga nisbatan taqsimlash. Ikkinchi navbatda, ya'ni to'yingan yog' kislotalari omega 3, baliq yog'i, zaytun moyi kabi yog'larni iste'mol qilishimiz. Aynan mana shu omega 3, zaytun yog'i, baliq yog'lar bizda arteriosklerozning belashga, ya'ni yuqori zichdikdagi xolesterin fraksiyasini oshirish orqali arterioskleroz shakllanishini oldini olish orqali bizning qonimizni turbulentligini, reologiyasini yaxshilaydi. Xo'p, suyuqlik orqali biz qonda asosiy hosil bo'lgan tiqinlarni hamda organizm uchun kerakli bo'lgan suv balansini tiklashimiz, undan tashqari sport bilan shug'ullanish, meditatsiya qilishimiz, antioksidant mahsulotlar va rezervuar mahsulotlarni iste'mol qilishimiz bu biz uchun tabiiy usullardan biri hisoblanadi. Keling bitta retsept misol keltiramiz. O'rtacha kattalikdagi nordon anor hamda ko'k limon, eslab qoling, ko'k limonni yarim choy qoshiq imbir aralashtirib 15 kun davomida ichsangiz yosharish eliksirini siz qo'lga kiritasiz. Bu orqali siz 15 kun ichida yosharishingiz, lipidoning oshishi hamda jinsiy quvvatning oshishiga erishasiz. Bundan ham ko'proq ma'lumotga ega bo'lishni xohlasangiz, Kardioklubning umumiy va premium kanallariga a'zo bo'lishingiz mumkin. Shu orqali siz o'zimning onlayn konsultatsiyamga ega bo'lasiz. Salomatlik yo'lida Kardioklub bilan birga bo'ling.